Ko'pchilikda savol bo'ladi, misol uchun bizda nimaga Instagram o'xshagan dasturlarni yaratish imkoniyati mavjud emas yoki Telegram o'xshagan dasturlarni yaratish imkoniyati mavjud emas degan. Bunaqa dasturlarni yaratish imkoniyati mavjud va deyarli ko'pchiligimiz bu narsani bemalol qila olamiz. Lekin bu dasturni qilganda endi foyda yo'q. Ya'ni biz misol uchun Instagramga o'xshagan ikkinchi dasturni yaratishimiz bizga qanaqadir foyda olib kela olmaydi va nima deydi? Buni marketing tomonidan ham o'ylab ko'rishimiz kerak. Ya'ni biz Instagramga o'xshash dastur yaratganimizdan keyin uni Instagram darajasigacha olib chiqa olamizmi? Mana shunaqa joylari ham bor. Bunaqa dasturlardan ko'ra odatda o'zbekistonliklar mana qanaqadir CRM sistemalar, ya'ni boshqaruv tizimlarini ishlab chiqishga harakat qilishadi. Dasturlar sohasi bu nazariy o'rganiladigan soha hisoblanmaydi. Shu sababli darajangizni yaxshilamoqchi bo'lsangiz, qolganlarga nisbatan ko'proq amaliyot, ya'ni praktika qilishingiz kerak bo'ladi. Doimiy ravishda praktika, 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 praktika. Qanchalik ko'p praktika qiladigan bo'lsangiz, shunchalik ko'p yaxshi bilimga ega bo'lasiz, bilimlaringizni mustahkamlaysiz. Shu sababli o'rganayotgan bilimlaringizni doimiy ravishda amaliyotda qo'llashga harakat qilinglar. Python dasturlash tilini o'rganish uchun qancha vaqt ketadi? Birorta dasturlash tilini o'rganish uchun minimal baribir 6 oy vaqt sarflashingiz kerak. Bundan kamroq muddat bo'lishi mumkin. Bu o'zingizga bog'liq jarayon. Normal, o'rtacha qilib aytadigan bo'lsak, 4 oydan 6 oygacha vaqt ketadi.